Hürmetli vatandaş, muhakememizde başlayımız. Hazır Taşkır'daki hararetten kançılık geldik bilmeyime çıkanmadım. Öyünün işimi aran turuvadı vatandaş. Kalt sık. Bugün çiğsağa 2021 yıl 6. ayının 28. günü. Endi muhakeme degende yuqorda ko'rib o'tamiz. Hozir Jungo'nun aqlda mollar yoki donishmandlari bu qatamqa faoliyatlardan masalan Amerika Qo'shma Shtatlarining bir haftalik faoliyati değil, cuma faoliyatlarini vatandaş. Bir haftalik faoliyatini masalan 6. ayının 4. gününden tatip 6. ayının 16. günügacha bo'lgan. Bir haftalik, 2 haftalik faaliyat değil. Bunun da cho'chiganligini demek bir yerde çıkan xulası, ikkili xulası biri Prezident Joe Biden'ın nişanı Jungo'nu məğlub qilish. Yani Prezident Joe Biden'ın hem onun Avrupa'daki, G'arb dünyasındaki ittifaqdoshları, yani Jungo'ga qarshi frontning maqsadi Jungo'nu məğlub qilish, o'z ülkesini məğlub qilish. Bunu Jungo'luqlar özü itiraf qılıvatıdı. Dovi Torbeti itiraf qılıvatıdı. Şeyinxun bu Jungo'nun aqldamanı, Jonankay'ның aqldamanı, Devlet Mahkemesi'nin aqldamanı. Muşa adam özü itiraf qılıvatıdı. Sizgi bizgi itiraf qılıp yollagan bu abzaslardaki məzmunlar şunçilik. Leki işki cihette qandaq parakende bunu Allah özü biledi vatandaşlar. Şunuğa münasebetli kaldı bugün ben sizlerge YouTube'daki kısa haberler yani mavzularını elip çıktım. Bularını bir anlap koyunlar hürmetli vatandaşlar evvel. En yeni haber 6. ayının 29. günü ciddi haber. Mesela bu Beijing taraftan, Şərq taraftan kelivatkan haber. Bugün sizlerge 28 şundak var. Xi Jinping olturalmay kaldı. Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Rossiya Federatsiyasi e'lon qilgan birlashma bayonotga sirliq mazmunlar yoshiringan. Biz taraf deydi torpilim ishligüchi eng xatarlik ahvolga duch keldi. Nihoyat tezlik bilan yadro qurollari kuchini ko'paytirishimiz kerak. Torpilimni ishligichi o'rinning ismi Amerika iqlim masalaları. Men bu tor kanalini hozirgacha bilmagandim. Bugun shu mavzudan qarabla buni Jungo'liq kommunistlar yoki Beşmo'challik partiya a'zolari ishlab chiqqan polemika yoki torbet ekan deb tushundim vatandoshim. Nima deydi? Buning ismi Amerika iqlim masalaları. 2021 yıl 6. ayının 28. günü YouTube. Bunu mu özünün ixra qilishi deymiz. Başdaki Şeyinxun'un ixra qilishi bilan motor film işligüchilarning ixrarimi o'xshashli nima deydi? Hozir Rossiya Federatsiyasi bilan Amerika Qo'shma Shtatlarining 16. günüdeki birleşme bayonotida, yani Cenva yig'ini suhbati bayonotida nihoyat sirliq mazmunlar bor. Hozir Jungo'na ayta xatarlik bir vaziyatga duch keldi deydi. Ikkinchi, partiyaning qurilgan kunini kim tabriklaydi? Yangicha Prezident Vladimir Putinni taklif qilib Beijingga elib kelmoqchi bo'ldi, lekin rad qilishga uchradi. Prezident Vladimir Putinning Reis Xi Jinping bilan ekranda ko'rishmoqchi bo'lganligi bu faqat yüz xotir qilganligidir. Yani Prezident Vladimir Putin Jungo'ning raisi Xi Jinpingga yüz xotir qilib biz bugun to'xtaldik bu to'g'rida. Yüz xotir qilib shuning uchun ma'qul deb ekranda ko'rishmoqchi bo'lganligidir deydi. Bugün bu Xitoy obzorchilarining bu oldimizdagi ve bo'lib o'tgan ve bo'lib o'tadigan voqealarga berayotgan javobi vatandoshim. Yana bir xabar. Prezident Vladimir Putin Xi Jinpingning yuziga bir kachat saladigan bo'ldi. Jungo Rossiya ekran yig'inida Xi Jinpingning yuzi to'kildi. Cansınca 28. günü YouTube. Avvalki xabar masalan partiyanın qurulgan gününü kim tebrikleydi? Bu
Çin pokunda sizlarga tanış obzorchi xabari, mamo sizlarga tanış Johnson Chayning xabari. Hozir ikki listning diqqat qilgan nuqtasi endi bulardagi siyosiy sezgurlik Rossiya Jungo munosabati. Ularning bugun yoki o'tkaziladi deydi qo'y ekran yig'inini. Mushu yig'inda prezident Vladimir Putin Rossiya Federatsiyasining rais Xi Jinpingga qanday muomala qiladi? Rais Xi Jinping prezident Vladimir Putinga qanday muomala qiladi? Mayli o'z xatiri shaklida bo'lsin, mayli rad qilish shaklida bo'lsin, bu yerda ikki obzorchi, ikki avtorning so'zida bir-birida farq bor. Lekin boshqa xabarga qarasangiz bu eng yangi xabar deyilibdi. Jungolik matbuotchilar ya torpelim ishliguvchilarki, shular debdiki, Rossiya Federatsiyasi bilan Amerika Qo'shma Shtatlari e'lon qilgan birlashma bayonotda sirliq mazmunlar. Demak, hozir Jungo Kompartiyasidan bugungi taqdiri misha keldi deyildi, lekin diqqat qilyapsiz vatandosh. Hozir Xitoy Uyg'uristondagi bostirish siyosati to'g'risida bir qadam keyinga chekingani yo'q. Jazo lagerlari masalasida bir qadam keyinga chekingani yo'q. Lekin bizning tahlil qilayotgan vaziyatimiz, siz ko'rayotgan xalqaro vaziyatni aytsangiz, bu besimni aslida haliga Jungo Kompartiyasi ekan, har qanday 10 partiyasimi ko'tarib o'rinda qopolmaydigan og'ir vaziyat vatandoshim. Balki bunun bir partlash tuguni bo'lishi mumkin. Bu vaziyatning tunguda paydo qilgan, besim bilan paydo qilgan Jungo vaziyatida bir gumron bo'lish xarakterlik yoki bir portlash xarakterlik vaziyat o'rtaga chiqishi mumkin. Balki oldimizda bo'lgan. Lekin bunda xalqaro besimga bardoshlik bera oladigan Jungo imperiyasidak 10 imperiyani taqobil turolmaydi vatandosh. Nima ishqa? Nimaga asosan hukm qilamiz? Mushundaq besimga dal 40 yil mobaynida uchrab kelgan Rossiya yoki sobiq Sovetlar ittifoqi 91-yili gumron bo'ldi. Mushundaq besim aslida gumron bo'ldi. Mening bu yerda deganim Jungoga yana 40 yil ketar notayin vatandoshim. Vaqt Allohning ilkida, balki 40 kun, balki 40 soat o hozir bo'ladigan, hozir yuz beradigan ishdir. Chunki bundaq ehtimollik tabiatda ham ehtimollik, siyosat sohasida ham ehtimollikning jipki taqdirga bog'langan bo'ladi vatandoshlar. Shunga biz voqealarni shundaq tahlil qilib ko'nib keldik. Chunki oldimizda ko'ryapmizda bu ishlar. Bugun bu yerda qiziq ishga nuqta, boshdagi torbetida e'tirof qilgan Jungo intayin og'ir xatar kel. Yoki Rossiya Federatsiyasi bilan Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasida birlashma bayonotda sirliq bir mazmun o'rinlashtirildi dedi. Balki sirliq mazmuni tunugun biz sizlarga so'zlaganimiz shu bo'lishi mumkin. Tunugun Davlat Majlisi Avam palatasining bir qaror loyihasi nima deyildi? 1949-yil Jungo armiyasi sobiq Sovetlarning yordami orqali bugungi Uyg'uristonni yutib oldi. Bugungi Uyg'uristonni o'zining territoriyasiga qo'shib oldi. Aytilib bo'ldi. Bosog'i otlab birinchi pallampaga dashildiq dedik tunigan. Bugun bu saroy Uyg'urga munosabatlik delolar, arxivlar echiladigan saroyning birinchi pallampiga keldik. Hozir bugungi mushu 3 torbetdagi mushu 3 pocha maqolning hammasi dal Rossiya Jungo munosabatiga qartildi. Ekran yig'ini bugun echiladi degan edi. Qani atagacha demish bo'ladi. Vatandoshlar bilan kutib turamiz.